Biz zurriyotlarimizdan ham ana shunday Qur'on hofizlari chiqishi kerak. Buning uchun biz o'zimiz ham Qur'on o'qishimiz kerak. Eng yutqizgan banda kim desa, dunyo hayotida yashab, lekin Alloh taoloning kalomini o'qimay, varog'lamay, qo'llarini o'sha muborak mushaflarda yurg'izmay, ko'zlari o'sha mushafni ko'rmay o'tib ketgan banda bo'ladi. Shuncha umr berdimi deydi Alloh. Hamma narsani o'rganding. Ajnabiy tillarnigacha o'rganding. Inson uddalab bo'lmaydigan ishlargacha o'rganding. Uylarni qurding, avtomobillarni eng oxirgi rusumini olaman deb tinmay hammasiga harakat qilding, lekin atigi 29 dona harfni o'rganmasdan kelding mana oldimga. Atigi 29 dona harfni o'rganmasdan keldingga essiz deydi Alloh. Afsuslar bo'lsin deydi. Nima uchun? Chunki hamma narsani o'zlashtirgan, o'rgangan, bo'y sundirgan inson Qur'onni o'qishni bilmasdan boradigan bo'lsa, bu achinarli hol bo'ladi. Hammamiz orzuyimiz farzandimiz ahli Qur'on bo'lsin, ahli ilm bo'lsin. U Qur'on o'qiganda orqasida yig'lab eshitaylik. To'ppa-to'g'ri, bu orzular yaxshi va go'zal orzular. O'zimizcha, o'zimiz ham o'rganishimiz kerak, chunki bizni otamiz ham shu orzuda o'tib ketgandir. Biz bolamizni shu orzuda katta qilyapmiz. Bizni otamiz ham shu orzuda o'tib ketgandir.